Bugun o'sha MCUz, bugun biza Minecraftda, lekin ukam bilan o'sha yangi qurgan narsasini обзор qilib o'tamiz. Bu video qisqacha bo'ladi, o'shaning uchun yeb ichishga narsa olmanglar, qisib o'tiringlar. Ana bo'lsam, let's we go. Mana qoling. Uy, конечно, assalomu alaykum, bolalar. Yana bir marta kelgan mana bu birinchi uyi ko'ringlar, обзор bilmagan nima deyishi, красотулечки, свои улички. Bola, mana bunaqa qaranglar, qarang, mana bunaqa qaranglar. Ёбаный баба, брат, ukam necha yil qurganini bilgan, lekin qurish oson, 2 kun. to'g'ri. Lekin sizlar ichini qaranglar, shunaqa 2 kun, o'rtoq. mazza. Bola, bu выживание o'ynash uchun sizlarga serverimni tashlab qo'ymoqchi edim, lekin nima bo'ldi, aytaymi? Bu Telegram yo'q, Telegram bam yedi va o'chib ketdi. Telegram yana ocholmayapman, sim kartam yo'q. Yoki yangi sim karta olganimdan keyin sizlarga ko'rsataman, qaranglar, mana buni. Yo, what the fuck? Buni qaranglar. Bolalar, uzr, man videoni yoqib yubordim bilmasdan. Ya, mana buni qaranglar, mana buni qaranglar. Bu birinchi kelish, adashmasam, mana bu yerda edi, adashmasam, mana shu yerda. A, birinchi kelishga ham narsalar qilmaysanmi mana bunaqa? Hop, birinchi kelishni ko'rsatib o'tiraman sizlarga. Bunaqa kelasizlar, kelasizlar, kelasizlar. O'tasizlar, mana bu yerga o'tasizlar, o'tasizlar. Op, op. Let's go. Let's go. Mana bu yerda вообще zo'r. Bu выживание, bu kartani seedini sizlarga tashlab bermoqchi edim. Negr. O'sha aytdinglar, mana buni qaranglar. Bola, mana bu Negr negr qaranglar, negr yurishini qaranglar. Bola, mayli, bu qanaqadir mana ukam Umid Ronaldo ostiga. Давай yuramiz. Что-то skinim ko'rinmayapti, что-то qoldi. Serverda ko'rinmayapti skinim, o'shaning uchun ahamiyat bermaysizlar. Ke. Bu yerda bunker bor ekan, ko'ramiz. Bu bunkerni ham yaxshi. Oh my gosh, oh my god. Ketdik, yana uyim bor. Yaxshi, yaxshi, mana bitta Ketdik shuda. yostiq bor ekan. Ketdik bu yerga, bu yerga, bu yerga. Bitta ham uy bor ekan. Uyini ko'rib chiqamiz, bolalar. Обзор bu просто. Bor bittami? A, bu yer дырка, hozirgina bilmasdan qo'rdim. Давай. Bola, mana bu yerda yo'q, qanaqadir sandig'imi, mana bu yerda yotoqxonasi bor ekan. Bitta ko'ramiz endi nimani borligini. U yerda tualet kirma. Man, let's go, bola, mana bu Yo, what the fuck? Ay, ko'cha, endi ikkinchi etaj ham bo'sh, sandiqlarda hech narsa yo'q, o'zim ham ko'rib. Valla qochdi tualetga. Tualet, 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 tualet. Ha, ukam o'ynab o'tiribsan o'sha chukini. Ana o'zim esa boraveraman. Qayerdan chiqaryapti? Ha, mana. Bitta chiqardi, chichotdi ukam. Mana bitta endi обзор qilamiz, pastga Watch tushish. out. Hamma yoqni обзор qilamiz, video uncha o'qolmaydi. Bu uyini oldin ham ko'rganman, oldin bitmay qoldi, bitirgan bu qanaqa uyli. Вообще ukam qurishni biladi, lekin zo'r qilib quradi. Nima zo'r quraman, nima bu yoqqa? Negr. Endi mana negrligini o'zi ham biladi, o'shaning uchun. Ey, bolalar, yedirmoqchi edi, yedi. Mana pastini ko'rsanglar, pandalar bor, panda ham boqadi bu o'zi. Jungli bo'lmasa ham. Sigma Slav, Sigma Slav mana. Mana bitta endi qanaqadir joy bor, mana shu bitta ko'ra oling, nima deb yozilgan bu yerga? Uyi. Mana necha uyi deb yozib qo'y. Birinchi mana bittani ko'rib chiqaylik, mana bitta ko'rmadik, o'shaning uchun mana bitta ko'rib chiqamiz. Kim mana bitta? Biz ham mana shuni выживание o'ynamoqchi edik, Ey, выживание. o'ychi. Mana bitta ki. Mana ikkinchi etajni, mana bu yoqqa. O, san Ey, sen. Man hali joyimni ko'rsatmadim, yana bitta joy bor edi, иди сюда. Mana bitta iti bor ekan, o'zim ko'rib chiqyapman hamma yoqni, jim turgin sen. O'zi ishing ham yo'q bo'lmayapti. Mana bitta katta mana bunaqa joy bor, bolalar. Mazza-yu, mana bunaqa o'tirasizlar-da. Mazza qilib, o'shaning uchun like va obunani bosib qo'yinglar. Yaqinda yana serverlarimizni Voy, ya what the hell? Umid, hamma yoqingni buzaman hozir. Ey, hazillashuvdim, prank. Mani o'ldir. Qayerga chiquvdim? Mana bittamidi? Mana bitta ham bor ekan. Chiquvdim mana shu, mana bu hamma yoqni qurib tashlaganda, bosh chalkalib ketyapti. Qaranglar, Umid ukamga kommentariy yozinglar. Umid akam, Umid Ukam. ukamga necha ball berasizlar? 10 dan necha ball berasizlar? Agar mana shuni uy yoqqan bo'lsa, layk va obunani bosishni unutmanglar. Va kommentariy yozib ketinglar, yoqtirgan so'zingizni. Menimcha, bu ko'rdik, a? Ha, ko'ruvdik, ketdik. Men bilaman, qayta ko'rsatmadingiz. Mana bitta ko'rsatmadingiz. Mana shu. Mana bu yerda qanaqadir daraxtlar o'sar ekan. Men Kichkina u do'rim asalari- bor. Иди сюда. E, bu yerga asalari qurish kerak. Sen asalari qo'ymaysan bu yerga. Qaqqa, qani? Ey, qurganman. Жалко. Ha, o'zim qo'yib qo'yaman, o'zim qo'yib qo'yaman. Ey, иди сюда. Bu chiqib ketmasin, давай, chiqib ketmasin. Давай, chiq. Давай, yo'q, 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 yo'q. Bo'ldi. Nima bitta Ichida nima? tanishtiramiz. Nima bor ekan u yerda? Aqli. Oh my God, a, bu yerda ko'rdik, a, ikkinchi. Mana bitta ko'rinmadi. Faqat ko'rinmadi uka. Mana. Oh my gosh, oh my God, bolalar, mana bunaqa zo'rligini. Bu nima endi? Bu qanaqa joy? Oh my gosh. Yoqqan bo'lsa, like va obunani bosib qo'yinglar. Kusam yana boshqa joylarni ko'rishga ketamiz. Mana bu yerda ko'prik quruvdim, o'shani ham ukam buzdi. Mana bu yerda hali qurilmadimi, ukam? Qayta hozir quryotgandim-de. Mayli, qurur, qurur, ishdan charchama. Ey, eshikni. Ukam, aytamiz, bitta anaqa bor edi, adashmasam, voy, tushib ketayotgandim. Ya, suvlarni pastini nima qilgansan, ukam? Mana sigma boy qo'yaman, sigma, sigma boy, sigma boy, sigma boy. Ukam, ashulachi, bitta ashula aytib ber, давай. Dilbo'y ashulani. Соси, нюхай бебро, нюхай бебро, соси в жопу. Ko'p ruscha gapiradi bu ukam. Соси жопу, Ey, nima соси жопу, соси жопу. Qani, yozgan ekan. Соси Bola, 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 жопу. Jam, jam. U, Bolda jam соси deyapman senga. жопу, соси жопу. Tinish, tinishlar ko'rorsin. Tanishlar kirsin. Ha, tanishlar kirsin. O'qishim. O'zi tanishlar emas, bu tanishlar kirsin deganlar. Oh, Oh my God. Oh, hamma yog'ini ko'rib chiqdi ya sizlarga. Обзор. Bolalar, обзор qilyapmiz endi. Bo'ldi, обзор qilib bo'ldim sani. Yo, bola, hammaga yoqqan bo'lsa, like va obunani bosib qo'yinglar. Yaqinda yangi videolar chiqadi. Chunki Bugun chiqadi, hozir olamiz. Oldingi videom bam edi, o'shaning uchun hammaga xayr, o'sha sizlar bilan Ey, стоп, mani ko'rmadi подписчик lar. Ko'rsin, qanisan? Yaqinda uni ham YouTube kanali ochiladi, unda ham Minecraftlar chiqadi. Hani Hello, hello. Hello nima endi, ketamiz. Bye bye, goodbye. Goodbye. Goodbye, teacher. Ot, bola, hammaga xayr. Men Doniyor. What the hell, bolalar, nima bu video? Doni Qanaqadir- cho'za cringe. Mana, hammaga xayr, o'sha Steve kalla bo'ldi desam hazillashgan. MC100 bo'ldi. Yo, let's go.